Assalomu alaykum, aka ukalar. Mana, xudo xohlasa, ketyapmiz, yo'lga chiqyapmiz. Mana, Captiva, bitta Captivada, bitta Gentrada. Mana, akalarimiz ketyapti. Akalar, qayerdan edingiz? Samarqand. Samarqanddan. Xudo xohlasa, mana shu mashinada ketyapsiz a? Captivada ketyapmiz. Siz qaysi birida, aka? O'sha. Gentrada ketyapsiz. Xudo xohlasa, inshaalloh yetib olamiz. Yarimiz bor. Ketmoqchi bo'lganlar bemalol telefon qilaverasizlar. Hozir, xudo xohlasa, ketayotganini ham qo'yaman. Captiva mashinasi to'lgan. Aka ukalar, ketmoqchi bo'lganlar ekranda nomer qoldiramiz, bemalol telefon qilaverasizlar. Mana, bagajlar yuklandi, passajirlarimiz ham o'tiribdi. Mana, sherigimiz baylab olsa, yo'lga chiqamiz. Layk, подписка bosishni unutmanglar. Ketdi, mana, aka ukalar, xudo xohlasa, yo'lga chiqdi mashinalarimiz. Kimda kim ketadigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar, akalar. Turgan manzilinglardan olamiz, manzildan manzilgacha. Musofirlarimiz yo'lga chiqdi, mana. Safarlari bexatar bo'lsin, duo qilib qo'yasizlar.